Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sevimli TV'da namoyish etilayotgan ichkarida turk seriali ko'p sonli tomoshabinlarni e'tiborini tortdi, desak adashmaymiz. Bolaligida ayrilgan ikki aka-uka asli haqiqatni bilmay katta bo'lishi va yillar davomida bir-biriga qasd-maqasd kurashishlari ustiga qurilgan voqealar rivoji unga bo'lgan qiziqishni yanada oshirmoqda. Quyida bosh qahramonlardan biri Mertning hayoti va ijodi haqida ma'lumotlarni o'qishingiz mumkin. Marhamat. Aras Bulut i Nemlini. Butun dunyoga mashhur qilgan roli Muhtasham 100 yilning 4-chi mavsumidir. U 1990-yil Istanbulda tug'ilgan. Aktyorning bir akasi va singlisi bor. Ta'kidlash kerakki, ularning ikkisi ham ijodkor. Akasi ssenariy navis bo'lsa, singlisi musiqa olamining vakili. Arasning yoshi ulg'ayib, sohani tanlash vaqti kelganda texnika universitetining aviatsiya bo'limini tanlagan. Ammo oiladagi ijodiy muhit uni san'atga tobora yaqinlashtirib borardi. Shu sabab ham u 16 yoshligidayoq Qaytish Alliyasi serialida rol ijro etgan. Hatto bugungi kunda ham turk televideniyasida aylantiriladigan serialda aktyorning yoshligini qayta-qayta ko'rish mumkin. Biroz bo'lsa-da mashhurlik olib kelgan ushbu yirik serialdan so'ng Aras reklama roliklari qiroliga aylandi. Turli choy va qahvalarning katta-kichik roliklarida turli obrazlarda chiqa boshlagan. Shundan so'ng yodda qolarlik tashqi ko'rinishi bilan prodyuserlar nazariga tushgan aktyor ketma-ket turli janrdagi kino loyihalarida ishtirok etishni davom etgan. Bebaho vaqt serialda 2 darajali roli esa uning Turkiyaning nufuzli mukofotlarini qo'lga kiritishga sabab bo'lgan. 23 yoshida esa aktyor uchun yangi bosqich boshlandi. U tarixiy serial Muhtasham 100 yilga kirib borib, haqiqiy mashhurlik cho'qqisiga erishgan. Arasning so'nggi seriali ichkarida bo'lib, ayni kunlarda prodyuserlarning yangi takliflarini o'ylab chiqmoqda. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.